Xo'p, Baxshullo akam savol bergan ekanlar. Baxshullo akam oralari necha hammasini YouTube'da qo'yganman. Mana bu turbalar bizga xalaqit qildi, 2 metr qilmoqchi edik, qila olmadik. Pushtalarimiz to'g'ri kelmay qoldi deb qisqasi shunaqa videolar qilganmiz akalar. Shunaqa gaplar. Zarar kunandalardan so'rashingiz mumkin. Zarar kunandalarga ham ximikat nima sepganimiz yo'q. Beslib B, beslib BT, mana mana shu beslib BTni bunaqasi. O'nnilari, dog'lari. Beslib BT parashut bo'ladi, jigarrang parashut bo'ladi. O'shani dog'lari qolgan bargida. Beslib BTniki. Zarar kunandalarga shularni sepyapmiz akalar. Shunaqa gaplar. Barchamiz changlab yotibmiz. Mana bu. Nima qilaylik? Ko'rdinglar? O'nli arda ketyapti. Hammasi. Qo'narkan bu endi. Atir sepgan edim, yana kelyapti bu. Shaqa. Endi arda changlatsang, bunaqa rebristik bo'lmaydi, qo'rqa chiqmaydi. Deyishadi-da endi mana bu isboti mana ari. Mana changlatib yuribdi akalar. O'ani bittasiga qo'mdi, mana shu imiz mashina. Biz qiladi. Mana arilarimizni changlatib yotibmiz akalar. Mana. Biz chimel arilarida. Yaqinlashsa qochib ketyapti. Bitta ko'p arilar yurishibdi, rosa ko'p arilar. Gul chaman bo'lyapti, ko'rasizlar, sap-saro, hamma yoq sap-saro. Juda ham gul ko'p, juda ham pastda ham gul ko'p. Hamma yoq ari. Shunaqa gaplar akalar. Alloh umringizga, rizqingizga, dehqonchiligingizga baraka bersin. YouTube uchun ko'p mavzular olamiz yana, inshaalloh. Kerakli mavzularni, kerak informatsiyalarni bittan olib keyin sizlarga qilamiz. Mevalarni ko'rsatdim. Bitta alhamdulillah muammolarimiz yo'q. Kasallik bo'yicha ham, zarar ko'rganda bo'yicha ham to'liq profilaktika hammasi ketyapti. Mashlarga ko'proq sepib boribdi-da, beslib BTni bo'yicha ko'proq sepib boribdi-da. Ko'proq sepishibdi. Dog'lari qolib ketibdi.